bir og'iz ketmadimi desa? Bir qarab o'ting bizga leytenant, zoru intizor qizga leytenant. Qoling nima desa? Ketyapman dedingiz, men sizga oq yo'l tilayman, bo'ldi. Qoling Bir demaysiz. yerga ketyaptilar, juda ham yaxshi. Ko'rsatuvingiz yana ham yashinaydi deydi-yu. Shunday kunlar Ko'karadi. keladi bir kun. Sog'inasan meni, sog'inasan. Qadrli yurtdoshlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Biz nima ham deymiz? Sizlarni kayfiyatinglar uchun ishlaymiz-da, ko'ryapsizlar mana hamma odam uyga ketyapti, viloyatga ketyapti, lekin biz mana sizlar uchun mana Toshkentda qolib bunchalar zo'rsan ko'rsatuvni olib boryapmiz. Olib boryapti. Tezroq ketaylik, orqaga qarab tortib ketyapti rasvolim. Aziz teletomoshabinlar, Milliy telekanalda bunchalar zo'rsan ko'rsatuvi o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha deb qolamiz. Albatta 1 2 3 Bunchalar zo'rsan. Keyin Farina, men bo'yim o'smagan sababini aytaymi? Yoshligimda shunaqa katta-katta sumkalar taqardim, og'ir bo'lardi. Yerga qarab tortgan. O'zingiz aybingizda. Ha, bo'pti, sog' bo'ling. Bo'pti.